Vafoligim ahdimsan. Senda doim xayolim, har on mening baxtimsan. Rahmat senga, ayolim. Assalomu alaykum, yaxshilardan yaxshi insonlarim. Yangi kun muborak. Ochiq osmon ostidagi jannat makon yurtimizda shukronali kunlarni nishonlayotgan barchani muborak etamiz. Sizlar bilan Dil izhorim loyihasi ijodkorlari xizmatingizda va men boshlovchi Madinaxon yana bir qadrdon insonimizni xursand qilish uchun tayyorman. Bizda hayajonli daqiqalar. Qani ketdik. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dilnozaxon opamiz bilan bog'landimmi? Ha. Xayrli kunlar bo'lsin opajonim, yaxshimisiz? Bezovta qilib qo'ymadimmi? Opajonim, yaxshimisiz? Bezovta qilib qo'ymadimmi? Yaxshi, yo'q, bemalol, bezovta qilganingiz yo'q. Opajonim, sizni bugungi tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz, payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat, kattakon rahmat. Rahmat sizga ham. Ayni damda sizni Dil izhorim loyihasidan bezovta qilyapmiz, O'zbekistondan. Boshlovchi Madinaxon bo'laman. Rahmat, kattakon. Singlimsiz, opamsiz, kattakon rahmat. Rahmat sizga ham. Opajonim, bugun bizning loyihamizga yaqinlaringiz orasidan tabrik xatlari kelgan. Nima deb o'ylaysiz? Kim yuborgan bo'lishi mumkin? Endi bilmadim, yaqinlarimdandir-da. Taxmin qilib ko'ra olasizmi? Bilmadim, turmush o'rtog'im, farzandlarimdir. Mashalloh, albatta. Sizni jonlaridan ortiq yaxshi ko'rguvchi, dunyolarga alishmas, suyangan, ishongan tog'ingiz, turmush o'rtog'ingiz nomidan kelibdi. Ha, katta. Va ular bilan birgalikda farzandlaringiz Go'zalxon, Shahodatxon, Hoji Akbar, Abu Bakrlar ham sizni tabriklab o'tyaptilar. Rahmat. Opajonim, hayot yo'lingizda birgalashib chiqqan, umr yo'llaringiz har doim sizning yoningizda turib, yelkalari qoya bo'lgan. Shu kuningizdan mamnun bo'lib, farzandlik baxtiga erishtirganingiz uchun, doimo yonlarida bo'lganingiz uchun, hayotning achchiq kunlarida qo'l ushlashib birgalikda turganingiz uchun o'zlarini tashakkurnomalarini, tabriklarni yuborganlar. Ijozat bersangiz, ulardan kelgan tabriklarni Allohim qodir qilgancha o'qib eshittirsam maylimi? Mayli, bemalol, mayli. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum. Qalbi iymon, xulqi islom, qadri cheksiz, qalbi tengsiz. Robbisi Rahmon, dasturxoni Qur'on. So'zlari salovat qilgani ibodat, vatani jannat bo'lgan. Ibodatlar yuzlariga nur bo'lgan qalbi bahori, mening mehribonim, shirin so'zli gul yuzim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hayotim, bugun mening eng baxtli kunim. Allohim sizni men uchun yaratgan kun. Siz mening hayotimga kirib kelib, iymonimni yarmini to'ldirdingiz. Allohim menga bergan omonatimsiz. To'g'ri, ba'zida urushamiz, ba'zan juda ko'p dilingizga ozorlar beraman. Lekin shuni bilishligingizni xohlardimki, men sizni Alloh rizoligi uchun juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Inshaalloh bir kun siz bilan Ka'bani ziyorat qilamiz. Qo'lingizda menga zamzamlar tutkazasiz inshaalloh. Shiringina joningiz og'rimasin. Hech qachon kulgi tabassum arimasin. Ilohim, Allohim panohida bo'ling. Menga sizdek insonni tanlab berganidan, uchratganidan juda ham baxtliman. Hamd sanolar aytaman. Mening qalbim egasi, hayotim davomida doimo yonimda bo'lishligingizni juda ham istayman. Bunda yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Hamisha farzandlarimiz rohatini, to'y-u hashamlarni birgalikda ko'rib yurishlik nasib qilsin. Yaxshiyam hayotimda siz borsiz. Baringizga ming shukr. Vafoligim baxtimsan. Senda doim xayolim, har on mening baxtimsan. Rahmat senga ayolim. Necha yilki go'zalsan. Har go'zaldan o'zarsan, chiroylisan, asalsan. Rahmat senga ayolim. So'zi shakar bolligim, har dardga shifoligim, Alloh bergan boyligim. Rahmat senga ayolim. Ko'ngling ozor bersam ham, chidading bo'lganda kam, boringga shukr har dam. Rahmat senga ayolim. O'zing qadrin to'kmagan, do'st bo'lding sir sotmagan, hech kim senga yetmagan. Rahmat senga ayolim deya ajoyib bo'lgan o'zlarini dil izhorlarining va she'riy maktublarini aynan siz uchun yo'llab o'tibdilar. Opajonim, suhbatimiz loyihamiz tomonidan esdalik uchun yozib olinmoqda. Sizni ham mehribon turmush o'rtog'ingiz, farzandlaringizga tilaklaringiz bo'lsa yo'llab qolishingiz mumkin. Biroz soniyalardan so'ng ular bizni tinglaydilar. Rahmat, kattakon. Sizlarga ham rahmat. Iloyim boshimga sog' salomat yursin, baxtimga. Rahmat. Ilohim. Rahmat kattakon, ilohim aytganingiz kelsin. Hamisha har dam barcha yaqinlaringiz baxtiga sog' salomat bo'lib, bugungi tug'ilgan kunlarni a'lo kayfiyatda o'tkazib olinglar opajon. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Boshimga sog' salomat yursin. Sog' bo'linglar. Shularni baxti kamolni ko'rishlik nasib ro'z aylasin. Amin, amin. Sog' bo'ling. Bugun seni kuning sevgilim, sen tug'ilgan kuning sevgilim. Har qadamda yo'limda go'zallar, sen ulardan go'zal sevgilim. Sen bilan bir umr qolsam sevgilim, o'lsamda bag'ringda o'lsam sevgilim. Dunyolarga sig'maydi bu dil, senla nafas olsam sevgilim. Oshiqingman, telbaginamsan, hayotimsan, bittaginamsan. Ishon yashar bo'lmaydi sensiz, yuragimdan ko'proq keraksan. Ishon yashar bo'lmaydi sensiz, yuragimdan ko'proq keraksan. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Bugun seni kuning sevgilim, sen tug'ilgan kuning sevgilim. Har qadamda yo'limda go'zallar, sen ulardan go'zal sevgilim. Sen bilan bir umr qolsam sevgilim, o'lsamda bag'ringda o'lsam sevgilim. Dunyolarga sig'maydi bu dil, senla nafas olsam sevgilim. So'zlari dur, ko'zlari gavhar, bog'imdagi eng go'zal gulim. Jonim fido, senga jon fido, umrim hadya senga sevgilim. Jonim fido, senga jon fido, umrim hadya senga sevgilim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni